Mana senga. Kalamush. Bas qilinglar. Kalamush shosseda yurib, ko'lmakni yalayapti. Qani hammang undan nari tur. Bos. Oh, bu yerda nima qilyapsan? Menga salfetka bering. Tez. Telefon. Bors, iltimos. Telefonni bu yoqqa ber. Yana bir marta uni yonida ko'rsam, o'ldiraman. Endi hammang bir bo'lib bundan kechirim so'raysan. Kechir, Polina. Sen hammasini noto'g'ri tushunding. Kechir. Kechir. Malina, Kechir, Tumanova. Yo'q, bunaqasi ketmaydi. Yana bir marta. Meni kechir, Tumanova. Yo'q. Tiz cho'kib. Bas. Sen nima, uni himoya qilmoqchimisan? Chunki u men gaplashadigan qiz. Nima? Tug'ilgan kuningga eshitish moslamasi sovg'a qilaymi senga? Tez cho'k, hoziroq. Kerak emas. Men bu pastkashlarga o'xshamayman. Unda ketsak ham bo'ladi.